Qadrli teletomoshabinlar, biz keyingi ko'rsatuvlarimizni aynan mana shunday qorong'ulikda olib borishga majbur bo'lyapmiz. Buni sababi aynan chiroq ustalarining yetishmasligi va qolaversa, bugungi kunda ko'plab chiroq ustalari bo'lgan yigitlar ishni tashlab ketishmoqda. Buning sababi esa oylik maoshning nihoyatda kamligi sabab bo'lyapti. Afsuski, bu muammoning paydo bo'lganligi 2 yil, 3 yildan beri paydo bo'lgan bo'lsa-da bu muammo, lekin negadir rahbarlar aynan bu masalaga biroz e'tiborsiz. Ularning oylik maoshini oshirish borasida hech qanday tadbir qilmayaptilar. Mana endi o'zingiz tasavvur qiling. Chiroqsiz qanday ko'rsatuv tayyorlanadi? Hozir tasvirchimizdan chiroqlarni yoqishni so'raymiz. Marhamat, chiroqlarni yoqib bering. Televideniya umuman syomka ko'rsatuvlarni yaxshi chiqish ma'nosida aynan chiroqning ahamiyatini hozir sizlarga isbotlab beramiz. Kimlardir bu narsani tushunmayotgan bo'lsa, tushunishlari uchun mana hozir orqa tarafdan, demak, kontravoy svet deyiladi. O'sha demak fondan hozir tasvirni ajratib beradi aynan bu svet chirog'imiz va ikkinchi yuzga beriladigan chiroq, marhamat, oldingi. Mana endi oldi tarafdan chiroq berildi. Bu demak yuzni yoritib berish uchun va umuman chiroq ustalarining ishi qanchalik muhimligini mana hozir siz anglab yetdingiz. Afsuski, bugungi mana shu muammo, ularning oylik maoshidagi muammo, ularni to'g'risi, masalan, oila boqa olmaydi, uylana olmaydi yoki uy joy qila olmaydi. Bu pulni hozir sizlarga aytadigan bo'lsam, 1,5 million atrofidagi pul mana shu oylikka yashab kelishadi. Men juda ham ko'p kuzatganman birga syomkalarga tasvirga olish jarayonlarida go'shtsiz ovqat, ya'ni oddiygina kartoshkani qovurib, idishiga solib, shuni bolalar yeganini tushlik mahalida ko'rganman. Endi rahbariyat, kechirasiz, sizni zimmangizda ertaga u dunyoda qanday javobini berasiz? Mana shu bolalar, o'nlab bolalar ishdan bo'shab ketdi. Ozgina o'ylaysizmi shu haqda? Oxiri majbur bo'ldim mana shunday tasvirga chiqib gapirishga va chiroqning ahamiyatini tushuntirishga majburman. Nahotki vazirlar mahkamasiga yoki prezident apparatiga yoki prezidentimizga murojaat qilishni iloji yo'qmi? Bu bolalarning taqdiri nima bo'ladi? Bugun bizga chiroqni berib yuboryapsiz. Mana bugun ham chiroq ustasiz ishlayapmiz. Tasvirchimiz o'zi ko'tarib, og'ir-og'ir mana shu uskunalarni ayol boshim bilan men ko'tarib, hozir mana shu chiroqlarni qo'yib amallab odamlarga ko'rsatuv beryapmiz. Ozgina insof qiling, bu masalani hal qiling. Bu qachongacha bu davom etadi? Bu yosh-yosh yigitlar uylanmagan bolalarni hech qanday oldinda orzu havasi so'nib ishga kiradi. Kechirasiz, 1 million, 1,5 million oylik bilan hech qanday bir orzu havas qila olmayapti. Bolalarni nechtasi yoshi o'tib ketyapti. 28-30 yoshga kirib uylana olmay yurgan chiroq ustalari bor. Bu bolalarning taqdiri, kechirasiz, sizni qo'lingizda, rahbariyatni qo'lida. Ertaga u dunyoda munkar nakirga nima deb javob berasiz? Xullas, shunaqa gaplar. Chiroq ustalarini bugun muammosini hal qilish shart va zarur. Omon bo'ling.